Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, mana Samarqanddan kelgan mashinamiz bor edi. Mashinamiz ichini polni mes qilardi. Bitta sideni qo'yilmadi. Sideni kam bo'ldi. Ata qolgan joyi, ruli, deflektor, bar, hamma joyi padmesh bo'ldi. Xo'p, xrom kulchatlarda qo'yildi. Oyna ko'taradigan xrom kulchatlar. Ya'ni yaxshisidan. Xo'p, hamma joyi black piano qilindi. Qora glansli. Yani ina markalarnikidagi chiqdi. Salonda hozir o'tirib qilingan ishlarni bitibdi, sana beraman. Xo'p, tablo qilindi. Tablo XS dizayn qilindi i ham chetiga arkali qilib qilindi. Tarpetkani tepa qismi o'sha yaxshi ko'jadan qilindi. Seri chokda bo'ldi. Barlarni ham chetlari ham seri chokda bo'ldi. I deflektor qo'yildi 222 soat. Pioneer'dan oxirgi chiqqan modeldan monitor qo'yib berdi. Klim kontrol. Shu patchetkalarni ham oq yonadigan qilib berdi. Xrom yirvinli bo'ldi. I 205 bar qo'yildi. Bu ham black piano bo'ldi. 205 bar ham afisha chiroyli chiqdi lekin. Xo'p, bir-biriga juda ham mana qora black piano bilan mana xrom yirvinli joylari judayam chiroyli bo'ldi. Rul, deflektor i fukluchatli, bu yoq tarafdan fukluchatli, imam chetidagi fukluchatli, hammasi bir-biriga mos tushdi. Judayam chiroyli chiqdi. Hop, keyin rulni anatomik qilib ishlab berdi. Mana tepalarini ham black piano qilib, qo'l ushlaydigan joylarini udobniy qilib qilib berdi. Limit kontrolimiz ana hamma narsasi ishlaydi. Image deskalt qo'yib berganmiz bunga. Oldingi safar kelganlarda mes deskalt qo'yib beruvdik. Xullas, mashina juda ham idealni chiqdi. Elektronni ruchnoy. Ha, bu yoq tarafi mana dukka ishlaydi, dukka ochadi. Ha, bu yoq tarafi mikrofonga ishlaydi. Va xolisi hammasi idealni. Kimga shunaqa navrot kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolisa undan ham zo'r yengilliklar qilamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat.